Aka, videoni oxirigacha o'tkazmay ko'rishsa, shunaqa chempion buqalar sotuvda, aka. Layk turib kupon qilishaveradi, aka. Assalomu alaykum, chorvadoq aka ukalar. Hamma bizni uzoq yaqindan kuzatib kelayotgan qadrli aka ukalar. Xudo xohlasa, akalar, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroydamiz. Inshaalloh, agar mana shunaqa buqachani puli yengillaridan sifatlilardan yetib kelgan akalar, bularni qo'ldan kelgancha narx-navolarni yoritib beramiz, akalar. 2026-yil 14-iyul, akalar. Xo'p, dushanba kunida turibmiz, agar. Hammangizga kun fayzli bo'lsin, akalar. Bularni, akalar, qo'ldan kelgancha narx-navolarni yoritib beramiz, akalar. Assortiment. Son nechta, uka, bugun? Aka, 35 bor. Assalomu alaykum. Siz kelib aka? Charchamang. Aka, xudo xohlasa, bugun bitta laykni bossa, mollar zo'rdan kelganmiz, aka. Narxlar arzon bo'ladi, ha? Tarim bo'ladi, aka, narx. Tomda tarasha, pulga yarasha, ha? Ikkita kichkinamiz bor, aka. Shulardan boshlayveramizmi pul arzonlaridan? Agar lekin sifat sortlari yaxshi ekan. Bular yosholigi qanaqa? Aka, 3 oylik. Где-то 3 oylik. 3 oylik, ha? Ikkitasi mana ko'vishlar qaytarib turibdi, akalar. Idishlar yaxshi, ha, sog'lom, ha, bular? Aka, bir haftasini olishadi. Bir hafta- Tarantilari bonus bo'ladi, aka. Bonus, akalar. Narxini gapiringchi. Aka, unday sizga 15 15 so'm aytib 14 so'm sotamiz, aka, xudo xohlasa. 26 26 emas, aka, 25 million 500 ming bo'ldi. Xudo xohlasa, доставка si. Jupiga. Necha puldan bo'ladi shunda, 12,5 danmi? 12 million 250 dan bo'ladi, aka. Baraka bersin, akalar. Xudo xohlasa, telefon qilsa yana o'tib berasiz, ha? Xudo xohlasa, aka, bitmaydigan ishni o'zi yo'q, aka. Akalar, aytilayotgan narxlar muhim emas. Bittadan telefonni qilasizlar, ishni bitirasizlar. Доставка miz qayergacha bo'ladi? Aka, 2 kun olsa Toshkentga ketdi. Oddiy bo'lib 1 Toshkentgacha. Kilo qurt bilan ketdi. To'rtta patir bilan. To'rtta patir bilan. Gap yo'q, akalar. Xudo xohlasa. Aka, böyle Ozgina mehr talab ekan, ha, bu Mehr bittasi emas. 9 ta qo'yamiz, aka, xudo xohlasa. Mana shundan o'tkazaverasizmi bitta bitta, qani? Birinchisi targ'il. Birinchisi, akalar, targ'ildi. Sarig'i. Dahshatdan ekan bu ham. Yetishlar, bularning hammasini o'tdi, uka. Aka, bir haftasini olishadi, xudo xohlasa. Beydi o'tdi, yanasidan olishaveradi. Yoqmay qolsa qaytib berishaveradi, aka, ajolat qilishadi. Quruq somonni o'zini yeyapti. Xudo xohlasa, bizda quruq somonni o'zini yeydi. Quruq somon poqilyapti. Bu birinchisi, Ikkinchisi, aka. ikkinchisiga kelar. Bu uchinchisi targ'il, aka. 3. To'rtinchisi to'qol, aka. Orqa oshlari baland ekan, hammasi mana, akalar, заводской to'qolidan. Beshinchisi, aka. Beshinchisi. Mana oltinchisi, aka. Mana yettinchisi, aka. Ola buqacha, akalar, yettinchisi yana. Bu sakkizinchisi, aka. Sakkizinchisi. Bu targ'il to'qqizinchisi, aka. To'qqiztasini bir yergami, xudo xohlasa, bo'y bastlar necha chiqdi? Aka, 95 dan 1 metrgacha, xudo xohlasa. 95 dan 1 metrgacha. Bo'y bastlari yaxshi, etlari yaxshi ekan, akalar. Mana kalla. Soniga 9 ta. Aka, unday buni. 14,5, 14 million 200 qo'yyapti, aka. Hop, Bunday aka, aka. 14 million ham qo'ymayman. Hop. 13 million 700 dan, aka. Buni nechadan berishdi? Aka, telefon qilishsan ishni bitiramiz, Barakasini xudo bersin, xohlasa, aka. aka. Telefon qilsa bo'ldi, ishlari bitadi. Xudo xohlasa. Yakkalab olsa qanaqa bo'ladi? Aka, yakkalabga kelishamiz, aka. Ko'p emas, ozgina pulisi bo'ladi. Pulisiga ham, unisiga ham chiqarib beramiz. Xudo xohlasa, 12 ham mol chiqaramiz. Ay, gap yo'q, akalar. Xudo xohlasa, telefon kelgan odamni ish bitmasdan qo'ymaydi, xudo xohlasa, akalar. Xudo xohlasa, bitiramiz. Gap yo'q. Endi bag'dan Mayda. Yerdan Sakkiztasi bor. sifatlilardan, akalar. Buqani mana shunaqa Legendan. Navqirondan kerakmidi, akalar? Nechasini bitta qo'yamiz, uka? Sakkiztasini, aka. Bu ham o'ta elli narsa ekan, badanni ko'ringlar, akalar. Birinchisi, aka. Birinchisi, akalar. Badani zo'r ekan. Ikkinchisi, aka. Ikkinchisiga, akalar. Mana uchinchisi, aka. Oyoq qo'llari, sifat sortlari ideal ekan, akalar. To'rtinchisi, aka, mana. To'rtinchisiga. Mana beshinchisi, aka. Mana uni ham sifati o'ta Shu ham zo'r ekan. Birinchisi. Mana ko'ring. Beshinchisi bu, ha? O'ta zo'r ekan. O'ta zo'r narsa ekan bular ham. Oltinchisi bor. Oltinchisiga, akalar. Bularni bo'y bastlari necha chiqdi? Yettinchisi, aka, mana sakkizinchisi. Aka, bo'y pasti 1 metrdan 1,5 gacha, aka, xudo. Sakkizta bo'ldimi hozir? 8 dona bo'ldi. Sakkiztasi bir yerga, xudo xohlasa, bo'y bastlari necha dedingiz? 1 metrdan 1,5 gacha, aka. Bu bo'ylagilar bir yoshligicha. Aka, 5-6 oylik. Hali xudo xohlasa. 5,5 oylik yosh pulisi ekanda. Yosh hali. Xudo xohlasa, boqib foyda qiladigan bo'ldi, aka. Xudo xohlasa, narxlari arzon bo'ladi, ha. Narxi darin, aka. Hamma bop, hamma ham bop, ha. Qo'lni beringchi. Hech puldan qo'yib beray, aka. 17 17 ham qo'yyapti, aka. 17 ham qo'ymayman. Hop, 16,5 dan, aka, sizga o'tib beraman. Реально. Yana o'tib beringchi bitta. Aka, 300 ming, 16 million 200 mingdan qilib beraman, aka. Barakasini bersa, aka. Telefon qilsa yana o'tib berasiz, ha. Telefon qilsa, aka, xudo xohlasa. 16 milliondan ham o'tib berarman. Ay, gap yo'q akalar mana. Lekin mol sifat sortlari akalar yaxshi ekan. Ideal holatda akalar. Bittadan telefonni qilasizlar, eshitib turaverasizlar. Badavoshlari zo'r ekan. Arg'amcha shu. Yaylovda yurgan mollar ular hammasi. Unda aka go'zallaridan bor. Nega degan? O'ta ayiq polvonlardan ekan. Mollarni ko'raman aka. Mana aka, badanni ko'ring. Butun nozik akalarimiz telefon qilsa aka, xudo xohlasa buni cho'tkilab sotamiz. Ishlarini bitiramiz, xudo xohlasa. Molni ko'raman aka. Agar mol olish niyati bor insonda, xudo xohlasa ish bitadi. Birinchisi aka. Birinchisi aka. Mana bitta yechib ko'rsatingchi. Molni ko'ring aka. Voy baslar aka. Baqa-baqalari sifat sortlar ideal ekan aka. Bag'baqa ham og'zini oldidan boshlandi Mana aka. akalar. Molni qarang. O'ta sifat ekan. Ko'chatida. Вообще ideal ekan, ha? Bular yoshligi qanaqa aka? Bular ham aka shunaqa 7 oygacha ular. 7 oygacha. 6 oylik plyuska olsin, ha? Shunaqa. Yoshlik anaqa bo'ybasga tortishilmaydi. Bo'ybasdan necha chiqdi? Demak, O'tasizlar aka 1.5 ta. Bellari ham 50 ekan. 1.5 plyusda. Bo'lmasa 1.5 ta olsa aka bo'yiga tortishmayman. Bu birinchisiga. Endi ikkinchisiga bu. Ikkinchisi aka bunisi. Ikkinchisiga akalar mana. Mana bu uchinchisi aka. Badani dahshat ekan, ha, shunday akalar. Badaniga ahamiyat berasizlar. Uchinchisi aka. Bu to'rtinchisiga. Ha, to'rtinchisi aka. Mana beshinchisi aka. Mana kalla boshlari. Xudo xohlasa, sifat sortlari idealdan ekan. Oltinchisi aka. Bu beshinchisimidi? Beshinchisi. 2 4 5 6-chisi. Oltinchisi. O'ta uzun ekan, ha? Stoykasi ham cho'tgan aka. Egasi akalar sifat sortlari ideal variantidan ekan. 1.5 plyusdan olishaveradi, bo'ladi. Bo'lmasa aka. Bu qanaqa tortishilmaydi, sredniy bir chamalab ekan, ha? Qanaqa bo'lar ekan degan maqsadda. 6tasini bir yerga tortdim degan ukalamizga qo'lni beringchi. Aka, Chorva zamondan chiqyapman deysiz. 20 dan desam aka, bozordan aytgan bo'laman aka. Hop, 19 dan emas aka, 18,5 dan. 8 bersinchi. Aka. 18 3 dan bersin. Barakasini bersa akalar. Dadam buncha kuchukni bojasi o'zi aka. Ay, gap yo'q akalar. 18 million 300 ming so'mdan kamiga yerga yana o'tib berasiz, ha? Telefon olsa 18 dan ham o'tib beraman. Ay, gap yo'q aka. Aytilayotgan narsalar o'sha gap gap, muhim emas. Bittadan telefonni qilib, maksimal aka ukalarga поддержка qilib, bittadan like bosib qo'yasizlar. Endi o'ta boshqachalardan ekan, ola parodalardan. Cho'tka aka. Mana Bu akalar. odam bir 5-6 santimetr farqi bor aka bu. 5-6 santimetr akalar farqi bor. Zo'r, go'zal aka. Oyoq qo'llari yaxshi ekan. Ular fermerda emasmi? Shunaqa aka, ash fermenda bo'lishi kerak. Uchtasini bir yerga qo'yamizmi? Bir yerga qo'yamiz aka. Iya, bu birinchisi. Ashisi 1.10 plyus aka, bunisi 1.10. Hop, Bu 1.5 plyus aka. Mollar dolasa pachka aka. orqa boshlari akalar baland ekanchi. Uchtasi, ha? Kutyapsiz aka. Yosh oyligicha bo'ladi. 8 oy ochsa kerak aka, uzoq 7 oy. Hali 7,5 oylik plyusda, ha? Ana. 1-2 oy boqib, yemga ham boslar cho'radi. Kuzga chiqib, ha? Ha, yemga boslar ham bo'laveradi. Uchtasini bir yerga tortdim degan aka ukalarimizga narx qulay bo'ladimi? Aka, O'tinchi buni narxini darim qilamiz aka. Yerga ko'mib tashlangchi narxini. Aka 18 3 dan qo'ydim bo'ladi. Hop. Bularni 18 milliondan qo'yaman aka. 17 bilan 900 dan qo'ying. Barakalla aka. 17 bilan 900 ming so'mdan yana o'tib berasiz, ha? O'tib beraman. Ozginada. Aytilayotgan narxlargilar muhim emas. Bitta telefonni qilasizlar, ishlaring bitadi. Hech kim aytganiga sotmagan akalar. Shu bilan yakunlaymizmi? Yakunlaymiz aka, xudo xohlasa likelarni bossa, katta partiyalarimiz kelyapti aka, xudo xohlasa. Xudo xohlasa akalar, shu bilan videolarimizni akalar yakunlaymiz. Bittadan like bosib, maksimal поддержка qilib turaverasizlar akalar. Qaysi bir yoqqa yoqsa, o WhatsApp, Telegram, Instagram hamma narsa bor akalar. Qaysi bir yoqqan bo'lsa video syomka qilib, bo'ybaslarni akalar boshqatdan o'lchab tashlab berilaveradi akalar. Pastdagi nomerlarga 24/7 akalar aloqaga chiqaverasizlar. Shu bilan videolarimizni akalar yakunlaymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bittadan like bosing, like bosish tekin.